Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda Chirchiq avtosaloni avtomobillarining yangilangan narxlari haqida sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, quyida ushbu narxlar bilan tanishib olishingiz mumkin. Markasi, pozitsiyasi, rangi, so'mdagi narxi. Buyurtma asosida 60 kunda yetkazib beriladigan avtomobillar. Spark Bru 25, 2 AT, oq, 73 980 080 so'm. Spark Bru 25, 2 MT, oq, 64 616 255 so'm. Spark Bru 25, 2 MT, jigarrang, 64 616 255 so'm. Spark Bru 25, 2 MT, baqlajon rang, 64 616 255 so'm. Nexia 3, 4 AT, oq, 86 013 260 so'm. Nexia 3, 2 MT, oq, 73 230 640 so'm. Nexia 3, 2 MT, baqlajon rang, 73 280 640 so'm. Matiz Best, 1 MT, oq, 47 551 700 so'm. Matiz 1 MT, oq, 42 566 so'm. Lacetti Bru 5, 3 AT, baqlajon rang, 123 506 435 so'm. Lacetti Bru 5, 1 MT, oq, 102 282 050 so'm. Lacetti Bru 5, 1 MT, baqlajon rang, 102 282 050 so'm. Lacetti Bru 5, 1 Euro MT, oq, 105 982 960 so'm. Cobalt 3 Euro MT, oq, 93 553 985 so'm. Cobalt 2 MT, oq, 83 865 970 so'm. Cobalt 1 Euro MT, oq, 84 665 930 so'm. Cobalt 1 MT, oq, 79 609 300 so'm. Naqd to'lovga 45 daqiqada taqdim etiladigan avtomobillar. Spark Bru 25, 2 AT, oq, 73 980 080 so'm. Spark Bru 25, 2 AT, jigarrang, 73 980 080 so'm. Spark Bru 25, 2 AT, delfin rang, 73 980 080 so'm. Spark Bru 25, 2 Euro AT, qora, 75 807 370 so'm. Spark Bru 25, 2 Euro AT, kumush rang, 75 807 370 so'm. Lacetti Bru 5, 1 Euro MT, qizil, 107 048 180 so'm. Lacetti Bru 5, 1 Euro MT, ko'k, 107 048 180 so'm. Lacetti Bru 5, 1 Euro MT, qizil, 106 155 590 so'm. Lacetti Bru 5, 1 Euro MT, ko'k, 106 155 590 so'm. Cobalt 1 MT, oq, 79 609 300 so'm. Telefon nomerlari 599 897 715 41 08. Kanalimizni kuzatib boring va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.